9 yanvar 2026-yil. Toshkent, Chelyabinsk, Yekaterinburg Rustam avtobusimiz yo'lga chiqib ketyapti. Mana avtobuslarimiz yangi, komfort. Hamma klientlarimiz joylashdi, mana hammasi o'tiribdi. Murojaat uchun Rustam telefonlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Telegram kanalda yozib qo'yamiz. Mana hammasi joylashib. Hammaga oq yo'l, yaxshi yetib olinglar. Safarlaringiz bexatar bo'lsin. Avtobuslarimizning holati mana shunaqa. Televizorlarimiz bor, hamma narsalarimiz bor. Wi-Fi, televizor, hammasi. Zavokzalni 19 dan, xudo xohlasa, avtobusimiz jo'nab ketdi. Bizni стоянка Zavokzalni 19, adashmang. Ko'pchilik adashib Tagansk tomon ketib qolyapti. Biz faqat shu yerdan jo'natamiz mana. Yangi FMST oldi, yaqin bizga. Остановка хладокомбинат. Bugun 2 dekabr. Toshkent, Chelyabinsk, Yekaterinburg Rustam avtobusimiz yo'lga chiqib ketyapti. Avtobuslarimiz yangi, hamma sharoitlarimiz bor. Wi-Fi, konditsioner, mana choy ichishga choy, pechenye qulayliklarimiz ham bor. Rustam kanaliga yozilamiz, Telegram kanaliga. Toshkent, Chelyabinsk, Yekaterinburg. Rustam. Bemalol murojaat qilaveramiz. Hammaga oq yo'l, Salomat bo'ling. Yaxshi yetib olinglar. Rustam avtobusi. Bugungi отправка, xudo xohlasa.